Akalar, Xunojinda o'ta zo'rlardan, puli yengillardan keldi. Assalomu alaykum, Abror Ali kanalining ashaddiy muxlislari, bizni kuzatib boruvchi obunachilar. Sizlarga narx yengil xunojinlardan olib kelganmiz. Xudo xolasa, like bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, Abdulaziz akamizni xonadonlaridan, mol firmalaridan qo'yapmiz, akalar. Bugungi hafta kuniga seshanba, noyabrning 4-kuni. Hammalaringga xayrli va barakotli bo'lsin. Kechki dasturlarimiz, xudo xolasa, qo'yib boramiz, akalar. Puli yengil xunojinlarimiz bugun sotuvda bo'ladi, akalar. 25 atrofida, 25 ta atrofida bor. Bu tarafda akamiz o'zlari to'liq ma'lumotlarni yoritib beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz yaxshi? Obunachilar, assalomu alaykum. Aka, Kanallarida yangiman, xudo xolasa. Bugun narxlar o'ta sinadi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xolasa narxlar zo'r. Asosiysi like bosishni unutmanglar. Bo'ldi. Akalar, bizni kuzatib tursalaring, xudo xolasa. Qanchagacha molimiz bor bugun? Aka, 5 milliondan 9 milliongacha mol bor. E, gap yo'q. 5 millionga ham bitta xunojinda zo'ri bor aka. Mana buni qarang. Bu suti ham emas. Asli sigiri borga sut ham yuradi, lekin o't hashak yuradi. Havasga boqadigan qarang. Ro'zg'or bobida. O'choqlardan berib tursangiz, o'zi yaqin o'rtada 1 metrga chiqib qoladi, akalar. Bir ikki oy yeb tursa. Bo'yi 70 plus. Bu 70 plus. Hammasi yemoq ichmoqlari o'tdi. Yemoq ichmoqlari, aka, garantiya. Bir Garantiya. hafta sinab olishaveradi. Bir hafta garantiyasini Ama- beramiz. Havodan yo'qadigan kasalliklarga garantiya berilmaymiz. Borganda birma-bir tekshirib olishaveradi. Agar shalak kasal yo boshqa bo'lsa, qaytarib berishaveradi. Lekin o'zlarida shalak kasal bo'lsa, qaytib ololmaymiz. E, gap yo'q. Akalar, mollarni xudo xolasa mana akamiz o'zlari ham issiq qilib o'rab qo'yganlar. O'zlari ham issiq saqlasalar, hech qanday kasalliklar yuqmaydi, akalar. Mana oyoq qo'llari sog'lom, o'ynoqlab turgan variantlaridan, akalar. Xo'p, qaysi tarafdan boshlaymiz? Mana shuni obunachilarimizga 5 millionga berib yuboramiz. Buni 5 millionga beramiz, a? Xudo xolasa. Endi 5 million endi arzonchi deb aytdik boshida, bomba qilamiz dedik. Endi buni tushamiz endi. Aka, obunachilarimizga 4 million 900. Barakasini bersin, akalar. 5 million, 4 million 900 ga kim beradi? Xunojinni qarang. Yeb ichishi ham garantiya. Ey, gap yo'q. Endi 3 ta novvoschamiz bor. 3 ta novvoschamiz bor, a? Xo'p. Yana bir qator ko'raveramiz uni. Bu ikkalasi, aka, ikkalasini bo'yi 80. 80. 80 chiqarar ekan, akalar. Uchalasini, aka, 8 million so'mdan kamini qilib beraman obunachilarimizga, aka. 8 million. Kami bor. 8 milliondan kami bor. Ha. Uchtasini yoqtirdim. Menga ber deysa, qancha qilamiz? Aka, bor 100 mingdan emas, mana 2 ming so'mdan siz obunachilaringiz. Barakasini bersin. 7 million 800 dan qo'chalarimiz ketaveradi, akalar. Bo'ylari 80 santimetrdan. Hech qanday kasalliklari yo'q. Qarang, quloqlarini o'ynoqlab turibdi. Aka, mana bu to'rtta xunojin. U to'rtta xunojinimiz ekan. To'ralasini, aka, obunachilaringizga asli 6 million 200 ming demoqchi edim. Obunachilarimizga, aka, kanalimizga yangiligim uchun to'ralasini 6 million so'mdan berib beraman. 6 milliondan ketaveradi. Ketaveradi. Kallasini ketdi, qarang. Qo'chani yidini beradimi, qarang. Xunojin. Dagida ham yeb turaveradi. Buqalar ham ichiga qo'shilib olgan. Xohlasa, akalar, niyat qilib turgan bo'lsalar, bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring. Narxlar bundan da arzon bo'ladi, akalar. Bu yerda to'rt bosh. Qanchadan ketdi endi bular? 6 milliondan, a? 6 milliondan, aka, obunachilarimizga. 6 milliondan gap yo'q. Aka, endi bu yoqda kattaroqlari. Tarafda sekin kattalashib boraveramiz, akalar. Aka, mana uchalasi. Bo'ylari 85 plus. 85 plus. Ikkalasini olishsin, aka. Aha. Bo'ylari 85, yemoq ichmoqlari Yemoq ichmoqlariga bir bir o'tdi. Dastlabkani qayergacha qilamiz? Dastlabkasi vodiy bo'ylab o'ylashmasin. Vodiy bo'ylab qilib beraveramiz. Ikkoviga, aka, 7 milliondan 14 million so'm berishsin, yana kamini qilib beraman. 7 milliondan o'tamiz ham. O'tamiz. Telefon qilishsin, o'tib beraman chiroyli qilib, aka. E, biz kanaldan chiqsa xayr kamini qilamiz, a? Xayr kami bor, aka. Barakasini bersin, akalar. Aka, mana uchalasi. Bu mollar, aka, bo'yi 90. Gardi, oy. 90. Yungini qarang. Aka, mollarni bo'yiga emas, sifatiga pul berishaveradi. Kesiga belida xolasasi bor. Mo yelkalarini ko'ring, aka. Orqa holatlari ham, ustki holatlari ham zo'r. Yeb ichishidan umuman muammo qilmaydi aka, xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi mollar. Uchtasini qancha qo'yamiz endi, uka? Aka, uchalasini 7 million 300 ming emas, 7 million 200 ming so'mdan siz obunachilarimizga, aka. Barakasini bersin. 7 million 200 dan ketaveradi. Tanlab olishga qanchadan qilamiz? Tanlab olishga, aka, 7 million 200 dan olishaversin mana. Mana O'sha narxda kattasini ketaveradi. olaman desa ham 7 million 200, bunisini olaman desa ham 7 million 200, ola parodasiga qiziqaman desa uni ham 7 million 200. Gap yo'q. Aka, mana bu yerda bitta ayiq polvonimiz bor. Buni yakka qo'yamiz, a? Yakka, aka. Bo'yi 90 chiqaveradi, aka. 90 plus. 90 plus ekan. Yana turishini qarang. Xohlasa puliga arziydi olayotgan majburlaringiz. 7 million 700 ming so'mga kamini qilib beraman, aka, obuna. 7 million 700 ga ketaveradi. Ketaveradi. 7 million 800 demoqchi edim. Aka, sizni kanalingiz yangiman, xudo xohlasa narxlar qulay bo'ladi. Gap yo'q. Aka, mana uchalasini Aka, tortishmayapmiz. Bo'ladigan narxlar aytyaptilar. Videomiz cho'zilmasdan hammaga manfaatli bo'lishi uchun, akalar. Mana shu uchalasi, aka, bo'yi 90 plus bo'lardi. Qorasidan islami, Qizil ola, qora ola, hammasidan bor ekan. Hammasidan bor ekan. Uchovini olib qo'yishsa bir joyga ham вообще zo'r bo'ladi ekan. Mana uchalasi ham oyoq qo'li uzun, gazli mollar, aka. Xohlasa bular bo'ylari ham uzun ekan, uzunligiga ham, eniga ham mana. Akalar, qo'lim 25 santimetr, 35-40 chiqaveradi, akalar. Просто chamalash uchun aytib qo'yapmiz, akalar. Aka, bulariga 7 million 300 ming so'mdan berilsin. 7 million 300. Obunachilarimiz bor. 7,5 ham emas. 7 million 300 ming so'm 7 sizga bo'lyapti lekin, aka. Obunachilarimizga. Gap. Akalar, dilbog' qilsalaring, muomalasini qilsalaring, bundan arzon bo'ladi, akalar, narx. Aka, keyingisi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tasi, aka. 6 tasi. Ichidan bir qator ko'rsataylik. Ha, birinchisi, akalar. To'xtang, mana varaqlab ko'rsatib beraman. Mana, akalar. Mana, aka. Jonivor ko'ring. Ikkinchisi bu. Ikkinchisi ham, mana shu ham zo'r ekan. Uchinchisi, aka, qora bey. Asli hammasi o'zgacha ekan. Mickey Mouse, oqbosh. To'rtinchisi, aka. Shu yerdan ham ko'raverasizlar. Beshinchisi. Beshinchisi. Oltinchisi, aka. Oltitasi birda. Oltitasi birda, aka. Bo'yi 90 dan 95 gacha bor. 90 dan 95 gacha. Buni qancha qo'yamiz endi oltitasini? Aka, oltitasini 8 million emas. Sizni obunachilaringizga mana uni 7 million 800 ming so'mdan berasiz, mana bor. Barakasini bersin. Ukamiz o'zi o'tib-o'tib qo'yyapti. O'zlaring chiroyli qilib telefon qilsalaring, xayr kamini qilib. Yana xayr kamini qilib beraman, aka. Telefon qilishsin, xudo xohlasa ish bitadi. Ishlar bitadi. Alo deyishsin, bo'ldi, ish bitadi, aka, xudo xohlasa. Bo'ldi. Asosiysi laykni bosib qo'yishsin. Like bosib do'st birodarlarga yuborib turamiz. Kimgadir bu videolarimiz manfaatli bo'ladi, akalar. Mana. Ikkalasiga, Bormi, aka, 8 million 200 ming so'mdan berishsin. Bo'yi 95. 95. 8 million 200 dan. Kami bor yana. Kami bor. Endi, aka, bunisini alohida chiqarib beraman. Aha. Buni qo'yib turaylik, bunisini ko'rsataylik, uni yechib chiqarib ko'rsatamiz, aka. Ola paroda. Holatlari ham, korobka holatlari ham zo'r ekan. Oyoqlari ham baquvvat, istagan tuyoq. Shoxi endi chiqilyapti, aka, hali yosh buzov. Yosh. Lekin Kerak bo'lsa mana 1-2 yoshda ona mollar holatini- turibdi, aka, kerak bo'lsa. Narigilardan yosh buni yoshi, aka. Kelajagi bor, oyoq qo'li uzun, zo'r mol, aka. Buni narxi qancha qilamiz endi? Buni, aka, 8 million 500 ming berishsin. 8 million 500 ming. Buni bor baraka, aka. Barakasini bersa, akalar, Kamini qilib 8 beraman yarimga yana. ketaveradi. Xayri kami bor. Aka, bitta ablikol ham kelganman, aka. 100% mas'ul. Gibrid variantda. Ozgina haligisi bor, aka, lekin pashta ablikolga tortar, aka. Holatlari, kallalari, turishlarini ko'ring. Mana turishini qarang. Bo'yi 95. 95 ana. Sirg'alari 12-20 ekan, akalar. Buni ham yemoq ichmoqlari sanodan o'tdi. Yemoq ichmoqlariga, aka, bir hafta emas, 10 kun garantiya bor. 10 kun. Gap yo'q. Hech kim bermayotgan garantiyani berdingiz. Aka, buni Ba'zi bir savdogarlar qo'liga tushib qolsa 10 million, 11 million nari aytishadi aka. Ha? Onamga 9 million pul berasiz. 9 million? Kamini qilib beraman yana. Barakasini bersin aka, qarang. Oblikolda lekin narxi zo'r bo'ldi aka. O kallalarni ham bitta ko'rsatib qo'ying aka. Qancha maqtasa oz bu molda aka. Qarang turishini. Xohlasalar aka ustiga kelib ko'ringlar, barakasilaring bo'ladi. Xohlasalar pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Telegramdan yozsalaring, Telegramdan video qilib alohida tashlab berishaveradi aka. Ekrandagi nomerlarda Telegram, WhatsApp bor aka. Telegram, WhatsApp Musofir akalarimizdan WhatsAppdan chiqishaveradi. Hech gap yo'q. Musofirdagi do'stlarimiz like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Havas qilganlar ham like bosamiz akalar. Ha, shu bilan ha, bo'ldi. Xudo xohlasa videomizga yakun yasaymiz aka. Bo'ldi akalar. Shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib akalar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalda yangimiz, xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz akalar. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Pastda raqamni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, baraka qilsalaring bo'ladi. Chiroyli qilib xayr kamini qilib berishadi akalar.